Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, men ketaman. To'g'risida. Unaqa meni qiynamanglar. Men bittaman, sizlar milliontasizlar. Unaqa bo'lmaydi. Qani hokimlik, qani hokim, hokim bu qani? Agar shunaqa qilsanglar, men ketaman, to'g'risi. Men sizlarni hurmat qilib o'tiribmanmi? Hurmatga hurmat qilish kerak. Iltimos sizlardan. Men ham qishloqda o'sganman, men ham qishloqda farzandiman. Unaqa xo'rlamanglar meni. Men ham mol boqqanman, men ham qo'y boqqanman. Unaqa xo'rlab bo'lmaydi inson. Hokim va qani hokim bu? Tinchlikka qaraysizlarmi yo'qmi? Mani yo'q. Men bir o'zimman, iltimos sizlardan. Akalar, iltimos sizlardan. Hammamiz erkakmizmi? Iltimos sizlardan. Men ham o'g'il bolaman. Bir o'zimman, iltimos sizlardan. Xo'p? Ozgina bir-birimizni hurmat qilaylik. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rganim uchun keldim.